assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. sizlar bizani ko'rib turganingizdan biz bag'oyatda xursandmiz hurmatli video tomoshabinlar shamuz loyihasi qo'lingizdagi gajetinglarni va xonadoninglarni aziz mehmon hurmatli video tomoshabinlar qo'limdag sariq karobka ko'pchilik biladi sariq karobka bu Poco telefonni ya'ni ispan tilidan o'zbek tiliga tarjima qilinganda poko fon ya'ni kichkina telefon degan ma'noni bildiradigan Poco kompaniyasini smartfonni qo'limda turibdi bugungi obzorimiz poko m to'rt pro modeli to'g'risida boradi bu smartfonimizni butun dunyo bozoriga ikki ming yigirma birinchi yil noyabr oyida prezentatsiyasi -e bo'lib bu o'tdi prezentatsiyadan keyin taxminan bir oy bir yarim oydan keyin o'zbekiston hududiga kirib keldi ya'ni dekabr oxirlarida -de, o'zbekiston hududida bu telefon sotilishni boshladi poko m to'rt modeli hurmatli video tomoshabinlar uch xil rangda taqdim qilingan ko'k qora va pokoni o'zini firminiy rangi sariq rangda taklif qilingan video tomoshabinlar obzorni boshlashdan oldin qisqacha ma'lumot berib o'taman poko qo'limdagi m to'rt pro modeli hozir ko'rinishidan taxminan sizlarga ko'rsataman chexolni olmagandagi sariq rangi judayam bir ajoyib sariq rangda apparatni qo'linglarga olganinglardan keyin karobkani ustida katta qilib ingichka harflar bilan 5 g deb yozib qo'ygan ya'niki bu telefon 5G da bemalol ishlaydi o'zbekiston hududida 5 g degan narsa bormi degan savol sizlarda de... joyda tug'ilib qolishi mumkin bor buni ko'pchiligingiz bilasizlar lekin undan ham ko'pchiliginglar bilmaysizlar chunki bu narsa chiqqaniga hali juda ham katta ko'p vaqt bo'lmadi 5G ni chiqarayotgan kompaniyalar hozircha o'zbekiston hududida ikkita ya'ni Uzmobile bilan Ucell va faqat aniq bir joyda besh d ishlaydi bu ham bo'lsa toshkent cityda toshkent cityda ishlayotgan besh gni qanaqa qilib telefonga ulab olishimiz mumkin deb so'rashinglar mumkin va bu tabiiy chunki manga ham boshida bu narsa qiziq bo'ldi buni yoqtirish uchun juda yam oson ucell yoki uz mobile abonenti bo'lishinglar kerak va telefoninglar besh dni поддерживат qilish kerak yoqtirish jarayoni qanaqa bo'ladi istalgan bir ofisga borib turib beshhini yoqtirish to'g'risida operatorga murojaat qilsanglar sizlarga sms tarzida beshhikni avtomat tarzda yoqib berishadi bu hech qancha pul olmaydi vaqt olmaydi faqat vaqt yo'lga ketib qolishinglar mumkin va toshkent cityga borib bemalol judayam bir tez internetda kino o'yin va shunga o'xshash narsalarni bemalol qilishinglar mumkin bu sizga qanaqadir qo'shimcha ma'lumot hayotda kerak bo'lib qoladi deb umid qilib sizga shu ma'lumot bilan ulashdik tomoshabinlar telefon to'g'risida yana ham ko'proq ma'lumotni kameralar har doimgidek o'zini joyiga kelib joylashganidan keyin davom ettiramiz hurmatli video tomoshabinlar mana kamera o'zini joyiga kelib joylashdi endi telefon poko m to'rt to'g'risida gaplashamiz video tomoshabinlar telefonni mana birgalikda ochamiz sekin asta shoshilmang hamma bo'layotgan har bitta ovozlarni studiya mikrofonlari yozib bormoqda o'shaning uchun sizlar bilan maksimalni qo'ldan kelganicha xuddi telefonni o'zinglar ochayotgandek qilib berishga harakat qilaman video tomoshabinlar telefonni mana ochdik sariq rang ajoyib rang настроения ya'ni kayfiyatni ko'taradigan ranglardan deb aytolaman bemalol orqasi матовый manga judayam yoqadi shu mativiy nimaga chunki barmog'i qolmaydi qo'lda ushlaganingizda juda ham qulay telefon qo'lga juda ham yaxshi moslashadi telefonni funksiyalaridan sal chetga o'tib man sizlarga bitta narsa ko'rsatmoqchiman bitta narsani sizlar bilan ulashmoqchiman ham menga yoqdi juda ham qiziq ma'lumot deb o'ylayman video tomoshabinlar mana har doimgide o'sha skrepkasi telefonni va mana bu narsa plastmassasi emas plastmassasi chunki bozorda bemalol yigirma o'ttiz mingga sotib olsanglar bo'ladi o'zinglar xohlaganinglarni oq nimaga beriladi chunki bozorga borib sizlar o'zinglarni xohlaganini sotib olishinglargacha bo'lib tutib turishinglar bo mumkin buni ham uncha ko'p tutib bo'lmaydi tutsaham uch to'rt oy yab uyoq -yab buyog'i bilan tutganinglardan keyin уже ko'zga yoqimsiz bo'lib sarg'ayib ketadi bu o'shangacha tutib tursanglar bo'ladi lekin rahmat pokolarga oko kompaniyasiga shunchalik xaridorlari to'g'risida o'ylayapti aytmoqchi bo'lgan narsam sizlarga yuqorida mana mana shu so'zlar everything you need nothing you don't bu inglizchadan o'zbekchaga tarjima qilinganda kerakli barchasi va ortiqchasiz qaranglar bitta ozgincha o'ylab ko'ringlar kerakli hammasi va ortiqchasiz qanaqa chuqur ma'no topsa bo'ladi-da Man bundan Men o'zim buni o'qib tarjima qilib juda ham mazza qildim video tomoshabinlar mana telefonni birgalikda yoqamiz qo'limda turgani to'rtu oltmish to'rt versiyasi telefon mana yondi yongungacha ozgincha ma'lumot shu turishda işte, telefonni beshta kamerasi bor deb o'yladim man boshida nimaga chunki beshta borga o'xshaydia haqiqatdan mana yaxshilab yaqindan qaranglar lekin telefonni o'zida orqada ikkita oldinda bitta zo'ra e? xitoyliklarga gap yo'q qoyil dizaynni boplagansizlar e, man baho besh video tomoshabinlar besh dsi borligi to'g'risida aytdik qayerda ishlatish mumkinligi to'g'risida aytdik karobkasini ustida yozib qo'ygan besh g yaqin orada o'zbekistonda judayam ko'p to'chkalari ochilishi kutilayotgan bo'lgani bilan lekin yaqin bir ikki uch yil ichida o'zbekistonni ichida hali ko'paymaydi bu narsa lekin besh d bizaga kerak bo'lishi mumkin lekin bitta joyi bor poko telefonni sizlar yaqin o'sha şey, ikki yil uch yil davomida tutib yurasizlarmi degan savol tug'ilishi mumkin o'sha paytda agar javobinglar ha bo'ladigan bo'lsa bu telefonni olishni maslahat beraman telefon hozirgi kunda o'zbekiston bozorida ikki xil versiyasi bor to'rtga oltmish to'rt qo'limda turgani va oltiga bir yuz yigirma sakkiz ularni narxlari to'rtga oltmish to'rt ikki yuz ellik ikki yuz saksonga oltiga bir yuz yigirma sakkizini malika bozorlaridan bemalol xarid qilishinglar mumkin video tomoshabinlar sariq ranggi man olib ko'chada tutib yurmagan bo'lardim lekin sariq rangi yoqdi yani, ajoyib e, anavi hozir mana bu be... yorqin sariq rangde ko'rinishi mumkin lekin yorqin sap sariq rang emas sal qora otbotlarida sal xiraroq sariq rang rangi yomon emas juda yam yaxshi video tomoshabinlar telefonda telefon uchun hozirgi kunda kerakli bo'lgan barcha funksiyalari mavjud ya'ni инфракрасный порт инфракрасный портda bilasizlar qayerlarda ishlatish mumkinligini pul bu to'g'risida to'xtalmaymiz chunki hammaga ham bu narsa tanish nfa yangi chiqqan funksiya ya'ni telefonda kartanglarni joylashtirib qo'yib o'zbekiston hududida ishlayapti ko'pchiliginglarni xabaringlar bor bemalol o'sha terminallarga karta, karta telefon orqali karta bilan to'lash tizimi telefonga joylashtirilgan besh g funksiyasi ip 53 ip 53 ya'ni nam bilan changdan himoyasi telefonda kerakli barcha narsa hozirgi kunda juda ham aktual bo'lib turgan temalar hamma narsasi bor puliga juda ham arziydigan telefon shu o'rinda yana bitta gap aytish esdan chiqib qolibdi telefonni ichida karobkasini ochganingizdan keyin yuz bsi va batareyka chargeri zaryadkasi ustiga 33 uch deb yozib qo'yilgan kamerada ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin 33 uch deb yozib qo'yilgan bu tez quvvatlantirgichi ya'ni быстрiy zaryadkasi быстрый zaryadkasi bir soatda tasavvur qilinglar bir soatda besh ming amperli telefonni bemalol noldan yuz foizgacha to'ldirib bera oladigan qo'limda zaryadkasi turibdi ya'ni nima bu ortiqcha hech narsaga pul ketkazmaysizlar telefonni olasizlar ishlatasizlar zaryadkasi tugab qolsa bemalol bir soatni ichida noldan to'ldirib yuorasizlar zo'r gap yo'q pokoga rahmat hurmatli tomoshabinlar mana telefonni hamma nastroykalariga kirib kerakli narsalarni tanlab olib telefonni yoqyapmiz shu o'rinda yana bitta ma'lumot video tomoshabinlar telefonni zaryadkasi to'g'risida alohida bitta tema qilib gapirsa bo'ladi lekin bu narsani qisqaroq qilib tushuntirib beraman telefonni avtonom rejimda judayam zo'r ishlab beradi ya'niki uch jda telefonda ertadan kechgacha gaplashganinglarda telefon o'ttiz uch soatga bemalol yetadi tasavvur qilib ko'ringlar videoni to'xtamasdan ko'rganinglarda o'n olti soatga telefon bemalol ishlab beradi video tomoshabinlar ekrani alohida bitta mavzu ya'ni bunda gorilla glass uch sudiy qoplamasi bilan jihozlangan gorilla glass uch hozirgi kunda o'rtachasi gorilla glass olti ham chiqqan eng oxirgisi video tomosha tomoshabinlar o'shaning uchun telefon puliga juda ham mos telefon gibrid ikkita sim karta yoki bitta sim karta bitta fleshka qo'yishinglar mumkin отпечатка si manga yana bitta yoqadigan joyi yon tomonda joylashgan ekranda joylashsa bilasizlar ekrandagi отпечатка o'qish nisbatan qiyinroq o'shaning uchun yon tomonda отпечатка juda ham zo'r ishlaydi mana bitta bosganinglarni o'zida сразу ekran ochiladi zo'r nima deysizlar yana bir marta bitta bossanglar bo'ldi juda judayam tez ishlaydi manga judayam yoqdi man o'zim bu telefonni olib ishlatib ko'rgan bo'lardim van sizlarga tavsiya qilaman lekin video tomoshabinlar bu telefon uzoq muddatga yetib berishiga mani ko'zim yetmaydi chunki telefonlarni umri qisqa baribir shu joyga baribir aylanib aylanib kelaveramiz har doimgidek video tomoshabinlar telefon kamerasiga to'xtaladigan bo'lsak asosiy kamerasi ellik megapiksel orqasida sakkiz qo'shimcha kamerasi va o'n olti megapiksel oldidagi kamerasi videotomoshabinlar kamerasi ancha muncha telefonni kamerasini ortda bemalol qoldira oladi al telefonda algoritmni hisoblab kameradagi olingan rasmni to'g'rirlab beradigan ai funksiyasi bor bu qanaqa hisoblanadi misol uchun telefonda kameraga olganinglarda algoritmini hisoblaydida telefon qimirlab ketgan joylari bo'ladi shu qimirlab ketgan joylarni avtomat tarzda to'g'irlab beradi juda yam ajoyib funksiyasi telefonni ekrani ishlashlari juda yam yaxshi telefon to'qson gertsda ekranni har оbnовит qilib turadi bu segment bilasizlar to'qson hozir bir yuz yigirma ham mavjud bu o'rtacha угол obzori ya'ni chetlardan qarashlari chetlardan qaraganinglarda telefon xiralashib ketmaydi yonlari ranglari o'zgarib ketmaydi o'shaning uchun bemalol yon tomondan yoninglarda o'tirgan odam bemalol ko'ra oladi bu narsani hurmatli video tomoshabinlar telefonni kamerasi yaxshi deb ayt olaman man lekin bitta no tomoni bor kamerada shundoq narsasi borki kechqurun tushgandan keyin telefonni ночной rejimi yaxshi olib bera olmaydi buning uchun zo'r xona yorug' yoki ko'cha yorug' bo'lib berishi kerak ana o'shanda telefon kamerasi judayam zo'r bemalol telefonda kameralaga olishinglar mumkin video tomoshabinlar telefonni olishinglarni tarafdoriman nimaga narxiga juda yam mos telefon sizlarga bemalol qisqa muddatga qotmay yetib beradi qisqa muddat deganda bir yilga telefon yaxshi holatda yetib beradi manga judayam yoqdi telefonga gap yo'q hamma narsasi joy joyida olib ishlatsanglar bo'ldi bu telefonni ortiqcha hech narsa kerak emas video tomoshabinlar mana telefon to'g'risida ozmi ko'pmi bizani juda judayam kerakli ma'lumotlarni o'zinglarga oldinglar biza aytib o'tgandek kerakli barchasi va hech narsa qarang bu nima deydi bu so'zni ichida qancha ma'no yotibdida judayam an nuqta nuqtasigacha o'ylangan gap deb biza siz bilan ulashishga har doimgidek qaror qildik hurmatli video tomoshabinlar e'tibor berib qarasanglar o'zinglar ham ko'rishinglar mumkin shu kungacha chiqargan videolarimizni orasida samsung bo'yicha ko'rish prosmotrlar juda yam ko'p ketyapti o'zinglar ham e'tibor berib qarasanglar bilasizlar ishoninglar hurmatli video tomoshabinlar biza hech kim bilan kontrakt tuzmaganmiz ayniqsa samsung bilan biza hamma narsani qo'limizdan kelgancha ke, ochiqchasiga yaxshi va yomon tomonlarini yoritib berishga harakat qilamiz sizlar hech qachon o'ylamanglar biza qaysidir narsani reklama qilyapmiz yoki kimdandir pul olib bu narsani reklama qilyapmiz yoki qaysidir bitta telefonni sindirish uchun samsungni yaxshilayapmiz siz shundoq tan olinglarki hurmatli video tomoshabinlar ko'nglimizdan chiqargan gapimiz sizlarni ko'nglinglarga tezroq yetib boradi deb biza o'zimiz ishlatib ko'rgan sinovdan o'tgan gaplarni sizlarga yetkazishga har doim harakat qilib boramiz video videotomoshabinlar har doimgidek oxirida bizlarni aytib o'tadigan gapimiz yuzda yurmanglar yuzga kiringlar shamuzni har doim ko'rib boringlar rahmat